Oltmishvoy keldi, Oltmishvoy. Bobojon, tabriklayman. Rahmat. Qarang, 13 yoshga kirib qanday bu natijaga Ha, endi bitta miltiqda o'q qolibdi-da, endi bacham qo'y, bayram. Bayram akam. Kesin. Kesin, kesin. Qani, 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 Oltmishvoydan Buva, tabrik, buva, aylanib. tabrik. Rahmat, rahmat. Bu Oltmishvoy mayda pullar allergiyasi, bu kattaroq. A, ana, ana, rahmat. Qani, onajonisi, siz o'ya yuring. Oltmishvoy tug'ilib, siz ozgina qiynaldingiz, yuring. Qani, mehmonlar, o'ya. Qani, qani, qani. Ana, ko'rdingizmi, 60 yoshli buvaning ham farzandi bo'ldi. Siz yuribsiz hali. Xotin, patirdama. Holi 2 oy bo'ldi to'yimizga. Bo'ladi-da. Yuring, hay, ko'ramiz. Qani, qani, erka o'g'lim o'zimi? Polvon o'g'lim o'zimi? Oltmishvoy o'g'lim o'zimi? Katta bacha bo'ldim. Buni doktorga olib bordingmi? Olib bordim. Nima dedi? Tengdoshlaridan ortda qololmish, oqsili kammish, qorni to'ymay turmish. Hay, qayerdan qon deysan, xotin? San o'zing 60 ga kirding, 9-bacha. 8 ta bacha sani so'rib, so'rib, tugatib bo'lgan oqsiling. Sani o'zing oqsil kerak-ku. A, nima qilishim kerak? Bokimga qo'shimcha berish kerak. Nima qo'shimcha ekan? Mana, xotin, Malyok Premium 3, 1 yoshdan katta bachalar uchun halol sertifikatga ega. Undan tashqari palma yog'i yo'q. Menga qara, xotin, undan tashqari suyaklarni to'g'ri rivojlantiradi. Raxitni oldini oladi. Temir yetishmasligi natijasida kelib chiqadigan kamqonlikni oldini oladi. Undan tashqari Malyok tarkibida 18 xil vitamin va minerallar bor ekan, xotin. Malyogingizda shuncha narsasi bor ekan, dadasi. Bachangizni o'zingiz qarangda. Qo'rqmayman bachaga qarashdan. Malyok bor ekan, bachaga qarayveraman. Menga qara, xotin. O'zi Malyok bor ekan, bir 70 voyam. Mayli, dadasi.